أنت حر وراء السنون، أخي أنت حر بتلك القيود. Go'yoki o'zimiz bexato zotday, o'zgalar ustidan xandon kulamiz. Qo'limizda jannatning kaliti borday, boshqalarning hayotin g'iybat qilamiz. Xoin. Qur'on kitobga tog'oratsiz tegmaganday, nomahram qizlarga ham nikohsiz tegmaymiz. Biz pul orttirmaymiz. Biz do'stlar orttiramiz. Ko'chada o'zini soyasidan qo'rqadigan bolalar internetda вор закон bo'lib ketdi.